Ummat sifatida biz bugun juda og'ir ahvoldamiz. To'g'rirog'i bemormiz. Agar biz dunyoga muhabbat qo'ysak, qalbimizni shu narsa ila to'ldirsak, haqiqatda u ma'naviy, ruhiy xastalikning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Dunyoni sevishdan kelib chiqadigan ikkinchi xastalik bu hasad xastaligidir. Bir qancha kishilarni shubha dindan chiqarib yubormoqda, ya'ni shubha sababidan dindan chiqib qolmoqda. Dunyoni sevishdan kelib chiqadigan ikkinchi xastalik bu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. روحان بردم بولي. بر نچه يل آلدن بر حكاية اوقيانمن. او هر دايم دلمن آغرتاد. بو حكاية تش دكتور آلدگه كيلگن بر كشي حقدادر. Chunki u juda ham azobli og'riqni his qilmoqda edi. Shifokor unga sizda infeksiyalanish bor dedi. Lekin bu kishida tibbiy sug'urta yo'q edi. Shu paytda unga ikkita, biri og'riq qoldiruvchi va yana biri antibiotik dori berildi. Ushbu kelgan bemor ulardan faqat bittasini tanlashi kerak edi. Ko'pchiligimizga o'xshab, u ham og'riq qoldiruvchini tanladi. Sababi u umuman og'riqni his qilishni xohlamadi. U dorini olgach nima sodir bo'ladi? U endi umuman og'riqni sezmaydi. Lekin infeksiyaga nima bo'ldi degan savol tug'iladi. Bu yerda infeksiyaga e'tibor berilmadi, chunki bemorning o'zi ham shunga e'tibor qaratmadi. Aslini olib qaraganda, u miyasiga tarqaldi va bu kishi endi ana shu infeksiyadan xalok bo'lishi turgan gap. Nima uchun bu hikoya menga kuchli ta'sir qilgan? Bu haqiqatda bo'lgan voqea. Menga ta'sir qilishining sababi bu bizning kundalik hayotimizda doimo uchrab turadigan ramziy hodisa. Ya'ni biz doimo individual, yakka holatda, jamoaviy holatda, global holatda, umuman ummat sifatida xuddi shunaqangi og'riqli hodisalarning guvohi bo'lyapmiz. Va bizlar muammoni xuddi yuqoridagi bemor singari hal qilishga harakat qilamiz. To'g'rirog'i davolaymiz. Shunga odatlanib ham qoldik. Negaki biz og'riqdan uzoqda bo'lsak bas. Lekin haqiqatda biz ushbu kasallikning ildizini davolamaymiz. Shu o'rinda bir narsaga e'tibor qarating. Aytaylik, sizda isitma kuzatildi va isitma tushirish uchun ichishga bir necha dorilar bor. Lekin mana shu isitmaning o'zi boshqa muammolarning indikatori, ya'ni alomati hisoblanadi. Yana shuningdek, hayotdagi azob-uqubatlarimizni yengishga harakat qilishimiz boshqa narsa. Aslida nima uchun kasal ekanligimizga qarash boshqa narsa. Bilasizlarmi, men bugun nima haqida gapirmoqchiman? Ummat sifatida biz bugun juda og'ir ahvoldamiz. To'g'rirog'i bemormiz. Ayni shu xususda gapirmoqchiman. Bu haqda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mu'minlarning bir-birlariga bo'lgan do'stliklari, rahimli bo'lishlari va mehribonliklari xuddi jasadga o'xshaydi. Agar undan biror a'zo og'risa, jasadning boshqa a'zolari bedor bo'lib, isitmaga mubtalo bo'ladi dedilar. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Xuddi mana shu isitma kasallikning belgisi, alomati hisoblanadi. Biz bugungi kunda ummat sifatida og'riqdamiz, ya'ni muammolarga botib qolganmiz. Bu og'riq hamma joyda, butun dunyoda, bu yerda, oilada, kollektivda, siyosatda kuzatilib turibdi. Ya'ni har jihatdan ortda qolganmiz. Biz o'zimizdan buning sababini so'rashimiz kerak. Ya'ni nima uchun bu holga tushib qoldik? Bu azoblanishimizning asl sababi nimada? Men bu kasalliklarning sababini, ularning ikki turiga bo'linishini yuqorida aytib o'tdim. Birinchisi, tanaga tegishli bo'lib, uning eng birlamchi ehtiyojlaridan mahrum bo'lishi natijasida kasal bo'lib zaiflanishdir. Tana zaiflanishining ikkinchi sababi kasallik yuqishi natijasida yuzaga keladi. Hozir men birinchi sababga murojaat qilmoqchiman. Bugungi kunda tanamiz kabi qalblarimiz ham kasallikka mubtalo bo'lgan. Buning asosiy sababi uning eng zarur ehtiyojidan, ya'ni ma'naviy, ruhiy ozuqadan mahrum etilganligidir.
Bu zarur bo'lgan ehtiyoj. Allohni eslashlik, uni doimo yodda tutishlik, ya'ni uning zikridir va unga ibodat qilishlik hisoblanadi. Bugun biz o'zimizni, qalbimizni ayni shulardan mahrum qilib bo'lganmiz va natijani ko'rib turibmiz. Bir misol keltiraman. Allohga bandachilik qilmaydigan, ya'ni ibodat qilmaydigan, uni eslamaydigan kishi xuddi nafas olmayotgan kishiga o'xshaydi. Allohni eslashlik, ya'ni uning zikrida bo'lish qalbing ruhiy jihatdan ozuqasi va suvidir. Agar biz qalbimizni ushbu ma'naviy ruhiy ozuqadan mahrum qilsak, qalblarimiz jarohatli bo'lib qoladi, zaiflashadi va eng yomoni uni halok bo'lishi mumkin. Bugun biz individual, jamoaviy va ummat sifatida ayni shunday holatdamiz. Men bunday holatga tushishimizga sabab bo'lgan birinchi sababni aytmoqchiman. Buni Habibimiz, Payg'ambarimiz alayhissalom bundan 1400 yil oldin aytib, bizni ogohlantirib ketganlar. Imom Abu Dovud Savbon roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hali xalqlar ustingizga yemakxo'rlar tovoqqa tashlangandek tashlanadi. Hujum qiladi dedilar. Shunda bir kishi, u paytda biz ozchilik bo'lganimiz tufayli shunday bo'ladimi? Ey Allohning rasuli, deb so'radi. U zot, yo'q. U paytda sizlar ko'pchilik bo'lasizlar, lekin selning ko'pigi kabi ko'piksimon bo'lasizlar. Alloh dushmaningizning qalbidan sizlardan haybatlanish, qo'rqib turish, hayqish hissini tortib olib, sizning qalbingizga vahim solib qo'yadi, dedilar. Boyiga kishi, ey Allohning rasuli, vahim nima deya so'ragan edi. Ulzot, bu dunyoga muhabbat qo'yishlik va o'limni eslamaslik hamda uni yomon ko'rishlikdir, deb javob berdilar. Demak, musulmonlarning bugungi kundagi mag'lubiyatining asl sababi dunyoni yaxshi ko'rish, o'limni yomon ko'rishdir, azizlar. Ha, birodarlar, bugungi mag'lubiyatimizning, orqada qolayotganimizning asosiy sababi dunyoni yaxshi ko'rishimiz, o'limdan qo'rqishimizdir. To'g'ri, dunyoni yaxshi ko'rishdan qaytarilmaydi. Dunyoni ham yaxshi ko'rish mumkin, lekin oxiratni ham hech bo'lmaganda dunyochalik yaxshi ko'rishimiz lozim. Faqat dunyoga bo'lgan bu muhabbat oxiratnikidan ortib ketishi mumkin emas. Oxiratni unutib, o'limni yomon ko'rib, dunyoga muhabbat qo'yilsa, bu albatta halokat bo'ladi. Bugungi kunda shuning uchun ham musulmonlar dunyoning barcha mintaqalarida jismoniy, ruhiy, aqliy hamda psixologik muammolar girdobida qolishgan. Ayniqsa, islamofobiya yanada quloch yoydi. Bularga o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Bularning barchasiga sabab, yana bir bor aytaman, dunyoni yaxshi ko'rishimiz, o'limdan qo'rqishimizdir. Bu barcha zaifliklarimizning asosiy sababidir. Bu qanday zaiflik? Bu ruhiy zaiflikdir. Dunyoni yaxshi ko'rish, unga muhabbat qilish nima? Bu qanday ma'noni anglatadi? Bu degani uy joy qilish, uylanib oila qurish, yaxshi narsalarga ega bo'lishdan man qilinishini anglatmaydi, balki bularga to'liq ijozat berilgan, hatto boy badavlat bo'lishga ruxsat beriladi. Faqat bu narsalarning muhabbati qalbni butkul egallab olishidan qaytariladi. Ya'ni bugungi kunga kelib biz dunyo matosiga egalik qilmayapmiz, balki u bizga egalik qilyapti. Biz pulga egalik qilmayapmiz, balki pul bizga egalik qilib bizni boshqarmoqda. Yoki mavqeyimiz bizni boshqarmoqda. Biz uni boshqarishimiz o'rniga. Alloh taolo Qur'on Karimda bilingki, albatta bu dunyo hayoti o'yin ko'ngil ermagi vazib ziynatdan, o'zaro faxrlanishdan, mol-mulkni va bola-chaqani ko'paytirishdan iboratdir. Hadid surasi 20-oyat. Bu oyat juda ham qiziqarli oyat. Shu oyatni qismlarga bo'lib, ma'nosini tushunishga harakat qilamiz. Bu narsa biz uchun yaxshiroq bo'ladi. Alloh taolo ushbu oyat kalimada dunyo hayotini o'yin, ko'ngil ermagi va zeb-ziynat deb atamoqda.
E'tibor qiling, bu oyat dunyodagi hayotimizning xronologik timeline, time management hisoblanadi. Aytaylik, biz uchun bu dunyoga birinchi marta kelgan vaqtimizda eng muhim narsa nima? Ya'ni, bolaligimizdagi. Bu tabiiyki o'yin. Agar siz yoshgina bolachaga sovg'a olishni xohlasangiz, aytaylik, $1000 sarflab birorta kiyim olib berdingiz. Rosti bunga u o'sha bolachi unchalik ham xursand bo'lmaydi, lekin siz aytaylik, 50 sent sarflab bitta qo'ng'iroqcha olib bersangiz, ular juda ham quvonib ketadi. Shuning uchun ham biz dunyoga kelgan vaqtimizdagi eng muhim, eng ko'p xohlaydigan narsamiz bu albatta o'yin hisoblanadi. Siz yoshingiz biroz katta bo'lgach, boshlang'ich maktabga borasiz. Ana endi o'sha yoshdagi bolalar uchun eng sevimli gap "men zerikdim" so'zini ko'p ishlatishadi. Va buning sababi ular uchun endi birlamchi stimul narsa bu ko'ngilochar narsalar. O'yin kulgi, vaqtichog'lik shular hisoblanadi. Bular Qur'onda lahv deyiladi. Alloh Qur'onda laib o'yin so'zidan so'ng lahv ko'ngil ermagi bo'lgan narsalarni zikr qilmoqda. Yana biroz katta bo'lganimizdan keyin siz uchun xubut dunyo, dunyoni yaxshi ko'rishlik. Bu ko'proq sizning tashqi ko'rinishingiz bilan bog'liq narsalar. Ya'ni tashqi ko'rinishga e'tibor berish. Masalan, kimgadir o'xshash, qandaydir chiroyli kiyim kiyish haqida qayg'uriladigan payt hisoblanadi. Chunki bu paytda tashqi ko'rinishingiz siz uchun eng muhim bo'lgan narsa bo'ladi. Alloh taolo shuning uchun bu yerda zina, zeb-zinat, yaxshi ko'rinish degan so'zni ishlatgan. Siz yoshingiz yana biroz katta bo'lgach, endi siz uchun yuqoridagilar qiziq bo'lmay qoladi. Aytaylik, yoshlikdagi o'yinchoqlar, video o'yinlar va hokazo. Endi boshqa narsalar birlamchi hisoblanadi. Ya'ni boshqalar oldida faxrlanish. Masalan, biror joyga o'qishga kirish, baholaringiz qanday bo'lishi Alloh taolo bu dunyo hayoti yana o'zaro faxrlanishdan, mol-mulkni va bola-chaqani ko'paytirishdan iboratdir deydi. Endi siz o'z obro'yingizni, mansabingizni, hasab-u nasablaringiz bilan faxrlanishga, mol-dunyo va bola-chaqani ko'paytirishga urinasiz. Shundan so'ng o'zingizni barqaror his qilgandek bo'lasiz. Katta uy olasiz, chiroyli mashina olasiz, farzandlarga ega bo'lasiz. Aslida esa bular arzimas, e'tiborsiz ashyolardir. Buni yanada yaxshiroq tushuntirish uchun Qur'oni Karim ko'zimizga ko'rinib turgan, lekin ko'pchiligimiz e'tibor qilmaydigan narsani misol qilib keltiradi. U xuddi o'simligi dehqonlarni ajablantirgan yomg'irga o'xshaydi. Ya'ni bu dunyo hayoti shunday bir yomg'irga o'xshaydiki, u yoqqandan so'ng chiqqan nabotot dehqonlarni hayratga soladi. Zavqlantiradi. Aslida esa bu hol o'tkinchidir. Keyinroq bu o'simliklar quriydi va sarg'ayganini ko'rasan. So'ngra u xas cho'pga aylanib ketadir. Ya'ni o'simliklar tezda quriydi, rangi sarg'ayadi va tushib ketadi. Ha, bu dunyo hayoti ham aldamchidir. Shu bilangina ovunib qolmaslik kerak. Alloh taolo bu oyatda bizga dunyoning ortidan quvmaslikni, unga haddan ziyod muhabbat qo'ymaslik kerakligini o'rgatmoqda. Agar biz dunyoga muhabbat qo'ysak, qalbimizni shu narsa ila to'ldirsak, haqiqatda u ma'naviy, ruhiy xastalikning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Dunyoni sevishdan kelib chiqadigan ikkinchi xastalik bu hasad xastaligidir. Bu xastalik biz ummatning jismini vayron qilyapti. Ya'ni hasad bizni borgan sari xarob qilmoqda. Bizda nima uchun hasad xastaligi bor? Chunki biz eng muhim narsalarga bo'lgan e'tiborni yo'qotdik va shuning uchun bizning barcha musobaqalashadigan narsalarimiz, qiyoslashlarimizning barchasi dunyo haqida. Bizning xayolimizda anavi odam qanaqa, anavi kishi qanaqa kiyinadi, qanaqa mashinasi bor, qanday uyi bor. Bizning qiyoslashlarimizning barchasi faqat dunyoning arzimas matohlari. Yana bir bor aytaman, biz eng muhim narsalarga bo'lgan e'tiborni yo'qotdik. Ushbu yuqoridagi kasalliklar dunyoni sevish va hasadning muolajasi, davosi nima? Birinchi xastalik dunyoni sevish xastaligining davosi oxirgi makon bo'lmish
oxiratni eslashlikdir. Buni oldinroq ham aytdim. Barchamiz shu uyimiz tomon ketmoqdamiz. Hammamiz buni yaxshi bilamiz, lekin tayyorgarligimiz qanaqa? O'sha joyimizga kerak bo'ladigan narsalarimizni o'zimiz bilan birga olganmizmi? Ba'zilarimiz, aslida ko'pchiligimiz quruq qo'l bilan bormoqdamiz. Xullas, ushbu xastalik dunyoni sevish, unga muhabbat qilishning davosi nima? Alloh taolo o'z kalomida: "Ey iymon keltirganlar, Allohga taqvo qilinglar. Har kim ertalik kun uchun nima qilganiga nazar solsin, Allohga taqvo qilinglar. Albatta, Alloh nima qilayotganingizdan xabardordir." Allohga taqvo qilish undan qo'rqishdir. Allohdan qo'rqish esa ertangi qiyomat kuni uchun gunoh ishlarini tark etish, savob ishlarga shoshish va ko'paytirish bilan bo'ladi. Zero taqvo bu saqlanish, ehtiyot bo'lish sanaladi. Xullas, hubbud dunyo, dunyoni sevish, unga muhabbat qilishdan tiyilishning davosi oxirat uchun e'tibor qaratish, unga tayyorgarlik ko'rishdir. Bu degani dunyoni yomon ko'rish kerak degani emas. Bu shunday narsaki, dunyo muhabbati qalbga o'rnashib qolmasligi lozim degani. Bizni halok qilayotgan ikkinchi xastalik bo'lmoq hasadning davosi haqida gaplashamiz. Biz doimiy ravishda o'zimizni boshqalar bilan solishtiramiz. Masalan aytaylik, nima uchun menda falon narsa hech qachon yo'q, boshqalarda bor? Kuzatishlar shuni ko'rsatadiki, ijtimoiy media vositalaridan foydalanadigan ko'pchilik o'zining hayotini boshqalarniki bilan solishtiradi, qiyoslaydi. Masalan, o'zining suratlarini yoki shunga o'xshash narsalarni ijtimoiy tarmoqlarga boshqa shunaqa suratlarni qo'ygan kishilar bilan qiyoslaydi. Bu albatta noto'g'ri. Bu reallikka aslo mos emas. Xullas, bunaqangi dardning davosi shukr qilishdir. Shuning uchun Alloh taolo o'z kalomida: "Va Robbingiz sizga qasamki, agar shukr qilsangiz, albatta sizga ziyoda qilurman" degan. Alloh bizga bu oyatida agar biz unga shukr qiluvchi bo'lsak, u ko'paytirib berishini, ziyoda qilishini aytmoqda. Demak, sizning hasadingizning davosi Alloh sizga bergan narsalar uchun shukr qiluvchilardan bo'lishingizdir. Bu albatta barchalarimizga tegishli. Bizni individual, yakka holatda, jamoaviy holatda halokatga uchrashimizga sabab bo'layotgan, ko'p duch kelayotganimiz yana bir xastalik bu shubhadir. Ko'pchiligimiz bugungi kunda bu tushunchaga ko'p duch kelyapmiz. Bir qancha kishilarni shubha dindan chiqarib yubormoqda, ya'ni shubha sababidan dindan chiqib qolmoqda. Lekin men shubha haqida xarakteristika bergan paytimizda yoki uning asl mazmuniga e'tibor berayotganimizda biz xato qilganmiz deb o'ylayman. E'tibor qiling. Bizga bilim kerak. Informatsiya, ma'lumot kerak. Ammo shuni anglab yetingki, shubha bu aqlning xastaligi emas, balki bu qalb xastaligi hisoblanadi. Aytaylik, siz o'tirib olib bu ma'lumotlarni qalbida shak shubha bor kishiga aytyapsiz, ya'ni unga bu haqda ma'lumot beryapsiz. Lekin buni unga hech foydasi yo'q. Sababi siz aql bilan ishlayapsiz. Siz bunda qalbni tuzatishingiz kerak. Qalb tuzalmagunicha bu muammo barham topmaydi. Nima uchun biz shak shubhaga tushib qolganmiz, u bilan xastalanganmiz? Sababi bitta. U ham bo'lsa gunohlarimizdir. Bu haqiqatda ma'naviy ruhiy xastalik hisoblanadi. Biz bu muammoni doimo xato yo'l bilan davolamoqchi bo'lamiz, ya'ni aql bilan ishlamoqchi bo'lamiz, unga gapiramiz. Aslida haligacha qalbimiz kasal holatda. Alloh va uning rasuli sallallohu alayhi va sallam bizga bu haqda nima deydi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Ogoh bo'ling. Jasadda bir bo'lak go'sht borki, agar u sog'lom bo'lsa, jasad to'liq sog'lom bo'ladi. Agar u aynisa, butun jasad ayniydi." Ana o'sha narsa qalbdir. Imom Buxoriy rivoyati. Bundan ko'rinadiki, qalb buzilgan paytda bunaqangi kasalliklarning ko'piga guvoh bo'lamiz. Xususan, qalbdagi shubha kabilar ham
shunga kiradi. Agar bu xastalikni davolashni xohlasangiz, unda qalbga e'tibor qiling va uni davolang. Qalb uchun eng kuchli shifo bu istig'for hisoblanadi. E'tibor bering. Qalbimiz biz qilgan gunohlar tufayli xastalanadi. Bu kasalliklarning bittasi albatta shak shubhadir. Men bunda qaysi yo'ldan yurishni bilmay qolaman. Men bunga amin emasman. Biror narsaga ishonmay qo'yaman. Bu bizning gunohlarimizning belgisi, nishonasi. Shuningdek, qalblarimizning gunohlarimiz tufayli bekilib qolganining, shu tufayli musaffo emasligining alomati hisoblanadi. Ya'ni hech narsaga ishonmay qo'yish. Agar biz badanimizni poklamasak, u kirlana boshlaydi. Qalb ham shunday. Uni pokluvchi, musaffo etuvchi narsa istig'for sanaladi. Zero istig'for va Allohni zikr qilish, eslash bilan qalb tozalanadi. Bugungi kunda biz ummatlarga katta zarar yetkazayotgan yana bir ma'naviy ruhiy illat bor. Bu bizning husni xulq, go'zal xulqni tark qilganimizdir. Biz yo'qotgan bir necha sifatlar bor bo'lib, ular vijdonlilik, halollik sifati. Insonlar bir-biriga nisbatan bo'lishi kerak bo'lgan mehr-shafqat, rahimlilik, qayg'urish kabilar. Bular bir kishida bo'lishi kerak bo'lgan sifatlardir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari ham dar haqiqat men ulug' xulqlarni kamoliga yetkazish uchun payg'ambar qilib yuborilganman deb marhamat qilganlar. Lekin bizlarchi bu go'zal sifatlarni hammasini qo'ldan boy berdik. Natijada ummat sifatida bugungi kunda juda yam bir achinarli ahvolga kelib qoldik. Buning shifosi nima? So'zsiz buning uchun halollikka qaytishimiz zarur. Bolalaringizga gapirganingizda ham rostgo'y bo'ling. O'ylamangki, bolalarni aldasa bo'ladi deb. Har qanday inson bilan gaplashishda, suhbatda rostgo'y bo'ling. Bu go'zal odatlarga qaytmaguningizgacha o'z holatimizni isloh qila olmaymiz. Biz ko'pincha rahbarlarimiz haqida ko'p shikoyat qilamiz. Rahbarlarimizni qayerda ishlashidan qat'iy nazar axloqsiz, rahbarlikka nomunosib deb ataymiz. Savol: biz nega shunaqangi rahbarlarga egamiz unda? Chunki shu rahbarlar bizning ko'zgudagi aksimiz hamda qalbimizdagi narsaning aksi hisoblanadi. Agar ularning yanada yaxshiroq, vijdonli, halol rahbarlar bo'lishini chin dildan istasak, avvalo o'zimiz yaxshiroq bo'lishimiz, o'zimiz halol, vijdonli bo'lishimiz zarur hisoblanadi. Yana bir bor aytaman, ular bizning ichki olamimizning ko'zgudagi aksi hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda modomiki bir qam o'zini yaxshilik uzra o'zgartirmas ekan, Alloh ham ularning holatini o'zgartirmaydi deb qo'ygan. Agar rahbaringiz vijdonli, halol kishi bo'lishini xohlasangiz, o'z oilangizda, tashkilotingizda, maktabingizda, umuman o'z jamoangizda shunday bo'ling. Bu siz halol kishilarga ega bo'la olmaymiz. Va yana shunga qaramasdan yuqoridan turib gapirib yuboramiz. Yana bir bor aytaman. O'zimizni go'zal xulq tomon o'zgartirishimiz kerak. Qo'pollik, insofsizlik, qattiq qalb egasi bo'lishni tark etaylik. Bizda bugungi kunda uchraydigan muammolardan birini siz yaxshi bilasiz. Bu agar bir kishi yangi dinni o'rganishni boshlasa, juda ham qattiq qo'l, qo'pol bo'lib qoladi. Ayniqsa bu oilasi bilan munosabatlarda yaqqol ko'zga tashlanadi. To'satdan hamma narsani harom deb yuboradi. Shuningdek, hamma narsani mashaqqatli qilib yuboradi. Zero payg'ambar sallallohu alayhi va sallam insonlarning eng yumshog'i, eng yumshoq qalb egalari edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mu'minlarning iymon jihatidan komilrog'i xulqi yaxshi bo'lganlaridir. Sizlarning yaxshilaringiz o'z ahli ayollari bilan yaxshi bo'lganlaringizdir deganlar. Diqqat qiling, bu yerda sizlarning yaxshilaringiz boshqalarga xushmuomila bo'lganlaringizdir demayaptilar, balki avvalo ahli oilasiga demoqdalar. Bu ham taqvodorlikning belgilaridan. Mu'min kishi boshqalar bilan ham xushmuomila bo'ladi albatta. Uyga kelganda ahli oilangiz bilan qanday muomalada bo'lasiz? Xullas,
husni xulq tomon qaytishimiz, uni kasb qilib olishimiz juda ham zarurdir. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari ham dar haqiqat men ulug' xulqlarni kamoliga yetkazish uchun payg'ambar qilib yuborilganman deb aytmoqdalar-ku. Bundan ko'rinadiki, insonlar bilan munosabatda mehr-shafqatli, o'zaro birodar bo'lish, qayg'urish tuyg'ularini o'zimizda shakllantiraylik. U tomon yuraylik. Hadisi sharifda sizlardan biringiz iymonli bo'la olmaydi toki o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani birodari uchun yaxshi ko'rmaguniga qadar deyilgan. Bugungi kunda bizni qiyin ahvolga qo'yayotgan, bizni har tomonlama holdan toydirayotgan narsa bu tushkunlikka tushish hisoblanadi. Bu yakka holatda ham, jamoaviy holatda ham keng quloch yoygan. Men bunga aminman. Barchamiz deyarli shu holatga tushib qolganmiz. Bu haqda Alloh taolo shunday deydi. Sizdan avval o'tganlarga kelganga o'xshash narsa sizlarga kelmasdan turib jannatga kiramiz deb o'yladingizmi? Qarang, e'tibor bering. Alloh bizga nima demoqda? Ularni balo va musibatlar tutgan va larzaga tushirganlar, hattoki payg'ambar va u bilan iymon keltirganlar, Allohning nusrati qachon bo'ladi deganlar. Azizlar, bu yerga ham e'tibor beraylik. Darro tushkunlikka tushmaylik. Oyatning davomida Alloh ogoh bo'linglar. Albatta, Allohning nusrati, g'alabasi, muvaffaqiyati yaqindir degan. Albatta, Alloh bizning bunday ahvolga tushishimizni xohlamaydi. Aquli qawli hadha va astaghfirullahi va lakum innahu ghafurur rahim subhanakallahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.